Hop, bir dona bo'g'ozimiz sotildi akalar. Bir dona bo'g'ozimiz mana Namanganga uchuzishga ketyapti. 7 oylikka yaqin bo'g'oz, 10 litr atrofida sutlari bor. Kelib ko'rishib akalar olib ketishyapti. Yana sotuvga chiqadigan mollarimiz bor. Videoni shoshilmasdan ko'raverasizlar. Mambalar sigirimizni ham oldingi videoda sotuvga chiqarganmiz akalar. Bu ham Namanganga 200 ming kam 61 millionga bu ham sotilib ketdi. Bolasi buqacha 30 ta sut beradi yonida. Haqiqiy sut moli, yangi tuqqan mol. Video qilgani kelganimizcha juda ko'p mollar sotilib ketibdi, lekin hali sotuvda mollar bor. O'tib sotiladiganlarni ko'rsatamiz. Bo'g'ozga yaqinlashib qolganlarda akalar, birinchi qoringa bo'g'oz. Hamma yo'g'i joyida. Assalomu alaykum chorva ishqibozlari, Hikmatullo Uz kanalining doimiy kuzatuvchilari. 23 aprel 2026 yil Andijon viloyati Balax tumanidan doim mollarni originallarini chiqaradigan firmadan video tayyorlayapmiz. Sotiladigan bugungi ham simental buqachalar, bunaqa bo'g'oz simental xunajillaridan bor akalar. Videoni shoshilmasdan oxirigacha ko'rib, kimga qaysi biri ma'qul kelsa telefon qilib savdo qilib olaverasizlar. Obuna bo'lmay ko'ryap turganlar, obuna bo'lib qo'ysanglar, har doim videolarimiz sizlarga birinchilar qatorida SMS tarzida yetib boradi. Bo'g'ozlaridan so'raganlarga mana bunisi ham bo'g'oz, naq bo'g'oz 3 oylik. Uzi qilingan. Kelib o'zinglar ham o'zinglar uchun uzi qilib olsanglar bo'laveradi. Joyida bemalol tekshirib olaverasizlar. Yurish turishi, hamma yo'g'i, yeb ichishlari, hamma narsasi joyida. Bunisi 2 oylik, uzi qilingan. Bu ham bo'g'oz. Bunisi sotilmaydi akalar. Mabodo ishqibozi bo'lsa, buni ham sotishga yuboraveradi. Bular hammasi xunajin. Bir dona gibrid qochmasdan bor. Endi balki qochib qolgandir yoki yo'q. Xunajin hisobida. Endi uzoq kutmayman, yaqinroqdan kerak deganlarga 7 oy, 7,5 oylik simentaldan qochgan gibrid birinchi qoringa bu ham. Hammasi mahsulotga kelgan mollar, sigir qilib olaman deganlarga ma'qul kelaveradi. Oyoq qo'li hamma yo'g'i butun. Kichkina mollar emas, ro'zg'orga ham, fermaga ham hamma yo'qqa tushaveradigan. Qaranglar. Shu yelini solyapti. Jonivor. Simental buqadan qochgan. Gibrid tuqqan taqdirda ham pulini 30% chiqarib yuboradi. Nimaga 30% chiqarib yuboradi desanglar, xo'p. Mana birinchi bo'g'ozimiz, bu ikkinchi bo'g'ozimiz, bunisi ikkinchisi, bunisi uchinchisi. Bu ham naq bo'g'oz. Uchovini bir joyga olganga 45 milliondan 45 milliondan narx so'ralyapti. Ozmoz kelishtirib ham beriladi. Bular ham simental tug'adi. O'zi ham simental bo'ladi. Bir dona shu gibrid xolos. Misol bu ham gibrid uzoq tug'ib bergan taqdirda ham xudo xolasa 5-6 millionlik buzoq tug'maydi. Kami 15 million tepasidagi buzoq tug'adi. Pulini 30%ni sirazi boradi, chiqaradi. Mollar endi sigir o'p oladigan bo'lsa, o'ga odam to'g'risi yaxshi foyda qiladigan. Foydani emas, menga mahsulot kerak deganlarga uzoq yil mahsulot olaverasizlar. Chunki hammasi xunajin tug'magan mollar. Birinchi qoringa bo'g'oz olib boqib baraka topadigan. Mollar o'zi yengillab ketdi. Savdolar yurishib, xaridorlar ko'payib ketdi akalar. Olaman deganlar bularga ham shoshilib kelib ko'rib savdolashib olaverasizlar. Chertib buqalardan boqaman deganlarga mana buqalar qaranglar. To'g'risi sort past mollar emas. O'zingizlar sortini ko'rib turibsizlar. Bo'ladigan narsalar. 9 oylik, 10 oylik atrofidagi buqachalardan. Zotga behijolat. Nashalar 1-200 kilodan vez qo'shib qoladigan bo'lsa, to'g'risi zotga talabash bo'lib qoladi. Menga 1-2 oydan keyin ma'qul kelaveradi. 1-2 oydan keyin qo'shaman molga deganlar bo'ladigan bo'lsa, tayyor bo'lib qoladi akalar. Olib qo'ysanglar arzonga qolib ketadi. 4 dona buqacha akalar. 3 tasi toza simental 100 zotga tushadi. Bittasi gibrid. Gibrid deb qo'yamiz. Hammasi mana dumba sog'organ buqalar. Bu 3 tasi mana bir dona to'rinchisi. To'rovini 10 tani o'rniga shuni 4 ta boqaman yetadi. 10 tani puliga sotaman degan odamga
Qo'y suyug'iga kelar. 2 kun 3 kun oldin 39 milliondan qo'yganmiz shu mollarda. Bugun 38 milliondan vodiy bo'ylab dastlabkilari bor. Kimga ma'qul kelsa oladigan, to'g'risi faqat pul bo'shatishga bo'lyapti. 38 milliondan vodiy bo'ylab dastlabkilari bor. Turovni bir joyga olganga. Endi uchala smentalni ajratib olaman desanglar, sal qimmatroq bo'lib qoladi. Buni gibridni o'zini olaman desanglar, ancha arzon bo'ladi. To'g'risi aytilgan narxlar savdo qilish uchun. Savdo qilib olaverasizlar, lekin bir joyga oldim degan odam bo'lsa, narxidan ham o'tib beriladi, vodiy bo'ylab dastlabkilari ham qilib beriladi. Sog'ligi, yeb ichishi, hamma yo'g'i, hamma narsasi joyida. Hech bir aybi yo'q, boshqasi yo'q. Prosta pul bo'shatishga sotilyapti. Turov ham bu qo'cha, turolasi ham to'qol. Bo'ylari 1.25 dan baland, 1.30 atrofida kelaveradi. Bitta shuni sal 1.25 kelib bo'lsa kerak, mana uchovi kattaroq. Bitta olganga ham, turovni olganga ham berilaveradi. Bemalol behijolat telefon qilib kelaverasizlar. Xo'p. Mana gibrid lekin eng kattasi. Xo'p, bular kattalik qildi menga deganlarga akalar. Kichkinalardan ham bor. Videoni har doim oxirigacha ko'rganga baribir chiroylilarni olib qo'yamiz oxiriga. Durust qaranglar. Bemalol eshik ochib kelaverasizlar. Mol olaman degan odam, bir so'm bor odam telefon qilib savdo qilaverasizlar. Molni tushungan odamga mana shu bo'g'oz sigir bebaho. Qaranglar, tepalari. Odam yotsa bo'ladigan bo'lib ketgan. Bu ham 7 bo'g'oz. Haqiqiy sut beradigan sigir. Bo'g'ozdan so'raganlarga xo'jalikka, fermaga ma'qul kelaveradi. Buni ham savdo qilib olaverasizlar. Bir dona bo'g'oz bor deb qora desanglar, adelni o'zi bu. Smental izlab yurganlar mana shu fermaga shuni kelsanglar, bab ishlaring bitadi, har doim bo'ladi. Birinchi marta ko'rib turganlar, kelmaganlar bo'lishi mumkin, lekin juda ko'pchilik kelib olib ketgan akalar. Haqiqiy baraka topadigan mollar bor. Yoshlaridan so'raganlarga kerak. 2 dona bu qo'cha, 2 dona xunajillari bor. Xudo xolasa bularni ham boqsa kattalaridan kam bo'lmaydi. Qaranglar, sog'lom, o'ynab turgan narsalar. Ichkaridan tashqariga olib chiqib ko'rsatib qo'yadi. Mana xunajilni yomoni. Kelishdi qaranglar. Mana bu qo'chasida. Sutdan chiqqanlardan so'raganlarga. 2ta buqa, 2ta xunajin akalar. Olaman deganga hammasi mana sutga to'yib o'sgan, sutdan chiqqan narsalar. Umuman sut berish shart emas desak ham bo'laveradi. Kepak seriyoz qilib boqaveradigan mana bu qani qaranglar. Rangi ro'ylari hamma yo'g'i joyida, hammasi. 3 ta smental, 1 dona smentalga o shved gibridi bor. Sutga to'ygan narsa u ham, xunajinni ham. Bu qaranglar. To'rovni bir joyga olaman deganga 100 million narx so'rayapti. Bir joyga olaman deganga. Tanlab olaman deganlarga endi o'ziga qarab minusi kelishib olinaveradi. Xolaylar bitta buqa, bitta xunajin qo'yinglar. Xolaylar. Ikkita buqani, ikkita xunajinlar deni qo'yinglar. Unisi holatiga qarab kelishilaveradi. Eng kichigi 3.5 oylik desak, bu kattasi 5-6 oylik. Mana xunajinlar, tanoqlardan so'raganlarga. Shoxlari kuygan. Telefon qilib kelib savdolashaverasizlar.